Mana ham bu kaptarlar o'zini shaharida qimmat. Bular Abonent boshqa yo'q. Mana bularni bolasini boqadi. Mana. Voy, mana qaranglar. Umidjon, yaqinroq qilib oling. Mana shuni Zot qiymat. Voy, basharali. Qora qamishda mana shunaqa kaptarlar ham sotilyapti, okalar. Mana menga gap yo'q. Endi mana bu kaptarlar nima deyapti bular? Sekin duxchubiylar arzonroq bo'lib qolibdi narxi. Chiroyli chiroyli kaptarlar mana. 400 dollar bo'ldimi, Sattor boy? 400 bo'ldi. 400 dollar bo'ldi mana bu. Bu ham 400 bo'ldi. Bu ham 400 mi? Ikkalasi ham shaxmat ekan, Sattor boy. Oldin biza yoshligimizdacha yil o'tgandan keyin qora patla tushardi. Hozir yosh-yosh kaptarlar ham qora patla tushib ketyapti. Mana men bolani kaptari mana men. Namanganlik. Chempion. Muhom akani o'g'li. Mana. O'zi ochirgan ekan. Ilhom akamni har yili bitta ikkita bo'lsa ham chempionlar chiqyapti, baraka topsinlar, okaga gap yo'q ekan. Lekin ikkita kaptar qarzlari bor, berishlari kerak. Soling. Ilhom aka, qarang lekin. Soling mana bu yoqqa ko'paytiradi. Bu yoqdami? Qo'y, mana shularni ichiga. Keltiradi. Bo'li, Sattorboy, yaxshiligi boqiydi. Zo'r narx bo'libdi lekin. Uydigani ikkita saruvlarga qo'shib qo'yasizlar-da, duxchubiylarga.